Bugun 21-oktyabr, o'zbek tiliga davlat tili maqomi berilganiga 30 yil to'ldi va ushbu sana munosabati bilan bugun prezident Shavkat Mirziyoyev yaqinda ochilgan Toshkent City hududidagi Kongress Hall'ga mehmonlarni taklif etdi. Ya'ni bugun 21-oktyabr kuni ortimda turgan Kongress Hall binosida davlat rahbari ishtirokida o'zbek tiliga bag'ishlangan bayram tadbiri bo'lib o'tmoqda. Ta'kidlash joizki, ushbu bayram tadbiri mustaqil O'zbekiston tarixi davomida o'zbek tiliga bag'ishlangan davlat rahbari boshchiligi ishtirokidagi ilk bayram tantanasidir. Ushbu bayram avvalida so'zga chiqqan prezident Mirziyoyev o'tgan yillar davomida o'zbek tilining mavqeyi hamda nufuzini oshirishga, yaxshilashga nisbatan e'tibor ancha pasayib ketganligini tan oldi va u shu munosabat bilan bugun 21-oktyabr kuni o'zbek tilining davlat tili sifatidagi nufuzi va mavqeyini tubdan oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmonga imzo chekkanini ma'lum qildi. Shuningdek, prezident bundan buyon O'zbekistonda 21-oktyabr o'zbek tili bayrami sifatida nishonlanishini ham e'lon qilib o'tdi. O'z nutqi davomida prezident Mirziyoyev shuningdek O'zbekistonda istiqomat qilayotgan 130 dan ziyod boshqa millatlarning ona tilini ham hurmat qilish zarurligi va ularning o'zbek tilini o'rganishi uchun yetarlicha shart-sharoit yaratib berish ahamiyatini alohida ta'kidlab o'tdi va yaqin vaqt ichida lotin yozuviga to'liq o'tish zaruriyatini ham tilga oldi. Prezident Mirziyoyevning ta'biriga ko'ra, ona tiliga e'tibor bu mustaqillikka e'tibor, ona tiliga ko'rsatilgan ehtirom bu ona vatanga nisbatan ko'rsatilgan ehtiromdir. Shuning uchun o'zbek tiliga, ona tiliga nisbatan e'tibor har bir shaxsni o'zidan boshlanishi kerak va har bir oiladan boshlanishi kerak avvalo, deydi prezident Shavkat Mirziyoyev.